Assalomu alaykum qora ko'zlarim. Bundan oldingi video roligimda va'da qilganimdek, Sankt-Peterburg shahrida aka-uka va opa-singillarimizga ish bor. Videoni diqqat bilan ko'rishingizni so'rayman. İş ichkarida skladda smenasiga 2700 rubl va 3300 rubl beriladi. Agar bir oy to'liq ishlasalaringiz 99000 rubl olishingiz mumkin. 6 ga 1 grafik ishlasalaringiz ham bo'ladi yoki 7 ga 0 ishlasalaringiz ham bo'ladi. Yotoq joyi tekin qilib beradi. Ovqatlaringiz tekin. Registratsiyalaringizni o'sha yotadigan joyga qo'yib beradi. Yotoq joyi juda ham toza, normalniy. Undan tashqari transport ishga olib borib, olib keladi. Faqatgina Sankt-Peterburg shahrini patenti bilan ishga oladi. Hozir menga materiallar tashab berilgan. Gapirib bo'lgandan keyin ko'rishingiz mumkin. Tushunmay qolgan joylaringiz bo'lsa, yana qanaqadir savollaringiz bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Videoga bitta-bitta like bo'lsangiz, kommentariyaga tushib yana qanaqa ishlarni, qaysi shahardagi ishlarni chiqarishimizni so'raysizlar. Yozib qoldirsalaringiz, agar bu sizlarga kerak bo'lmasa, podelitsiya qilib qo'ysalaringiz, kimgadir kerak bo'lishi mumkin. Qarindoshlarga ham, Telegram gruppalariga ham, tanishlarga tashab qo'ysalaringiz, biz juda ham xursand bo'lamiz. Qani endi video materiallarni ko'ramiz. Всем добрый день. Приглашаем сотрудников на работу в логистические центры Озон, город Санкт-Петербург, на операции комплектовщик, упаковщик и размещение. Средняя заработная плата 3000 рублей за смену. С нашей стороны мы предоставляем бесплатное питание, жилье, спецодежду и развозку до места работы. От вас требуется патент города Санкт-Петербурга по профессии подсобный рабочий либо комплектовщик.